Assalomu alaykum, hurmatli Muzaffar Cho'g'on kanali obunachilari, aziz do'stlar, mana bugun Xudo xolasa biz Farg'ona viloyati Uchko'pir itiboni Puchqo'y MFD Shamshid akamning xonadoniga kelganmiz. Aziz do'stlar, bu yerda kachillalarimiz eng zo'rlaridan, Xudo xolasa sifat kachistvalari behijolat. Albatta aziz do'stlar, birinchi marotaba hozir sizlarni mablag' bilan ko'rsatib chiqaman. Kachillalar ko'rsatib chiqqandan keyin albatta aziz do'stlar, keyin sizlarni narxlari bilan Ozodbek ukamizga suhbatga tortamiz. Ukamiz batafsil ma'lumotlar berib o'tishadi, Xudo xolasa. Mana bizda boshi bor, oxiri yo'q, bemalol kelaverasizlar. Qo'shni respublikalarimizga ham dastavkalarimiz bor, albatta kelishilgan holda. O'zbekiston bo'ylab ham dastavkalarimiz bor, narxlarimiz kelishilgan holda. Bemalol svet yonadigan joy borki, o'sha yergacha yetkazib beraveramiz. Mana bemalol ko'rishlaring mumkin. Mana bu yoq tomonda o'sha skotchlab chiroyli mana dastavkaga tayyorlab qo'yganmiz. Hozir sezoni kelgan. Albatta bu kachilalardan, stollardan olib, mazza qilib hovliga o'tirib, mazza qilib dam olib o'tirganga nima etsin farzandlarning oldida. Mana bu tomonda mana yana o'sha dastavkaga ketib turgan stollarimiz bizda tayyor, behijolat. Endi mana shu yerda ukamizni hozir suhbatga tortib o'tamiz. Bemalol. Mana kachilalarimiz juda ham ajoyib chiroyli chiqqan. Bunisi mana mokrini ochirog'i, mana bunisi maloshniy, bunisi mana bu turgan araxiy, bularning balandligi 1.30, ichidan ichi 1.5, yerdan tepaga bo'lgan qismi 220. O'sha divoynoy turbalarda qilingan, bemalol 250 bilan ko'taraveradi. Ozodbek, assalomu alaykum. Hormang aka, sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchab qolmayapsizmi? Xonadonlar tinchmi? Kasb-koringizga Allohim baraka bersin. Endi bizni obunachilarimizga Muzaffar Cho'g'on nomidan keldik deydigan bo'lsa, mana juda ham ajoyib tayyorlab qo'yibsiz uka. O'zbekiston bo'ylab Xudo xolasa dastavkalarimiz bor a? Bu mana shu dastavkalarni beramiz. 2 million so'm sotilayotgan turgan kishilik kachilarimizda dekorlardan qo'shib beramiz bonusiga. Bonusiga uni 2 O'zbekiston bo'ylab bepul. Bunisi bu kachilarimiz 2 millionga olishadigan bo'lsa, bu kachilarimiz o'sha materiallari ham o'sha ichida bo'ladi. Dastavkasi. Ki mana bitta stolda qo'shib beriladi bu. Nomini nima deyiladi buni? Dekor. Yaxshi. Endi bularni ham narxlari mana shunaqasi ketaveradi. Bunisi ham narxi bir xilmi hamma kachilalarimiz? Farq qilmaydi, narxi bir xil. Barcha rangidan bor, zakaz asosida yetkazib beramiz. Sifatlari ham yaxshi, bu tomonlari bilan tashlar bilan deko modellarimiz bor. 6 talik 2,5 million so'mdan, 8 taliklar 3,5 million so'mdan. Bular deko modellarimiz bular. Deko modellarimiz boshqa modellardan ham tayyorlab beriladi. Dastavkasi O'zbekiston bo'ylab bepul, garantiyalar bilan yetkazib beramiz. Yashang aka. Endi bu tomondagi stollarimiz ham o'sha tayyor hozir sezonga xohlasa. Ketyapti, buni Tojikistonga chiqarib yuboryapmiz. Ana. Garantiyadan barcha rangidan zakazga tayyorlab beriladi. Bular ham o'sha xohlasa 8 talik stolga desa 8 talikka tayyorlab beraverasiz. Mana shu turganlarni 6 talikka desa 6 talikka tayyorlab beraverasiz. Hozir mana bu turganimiz mana bu turgan stolimizni bu tomonga ikkalasini oling, Ozodbek ikkitasini oling. Ikkitasini bu tomonga olsangiz, ikkitasini mana bu tomonga olamiz mana. Mana hozir mana shu holatda juda ham yarki, oynalari ham baquvvat a. Mana shu holatda nech pul qilib beramiz, xudo xolasa? 2,5 million so'm 6 taligi, 3,5 million so'm 8 taligi. Dastavkalari, shu garantiyalari bilan. 6 taligi 6 taligi 2,5 million so'm. 2,5 million so'm. 8 taligichi? 3,5 million so'mdan. Ana aziz do'stlar, albatta bizda xudo xolasa aksiya boshlanib ketgan, yozga bemalol kelib. Rahmat ukajon, sizni suhbatingiz uchun rahmat. Mana bemalol ko'rishlaring mumkin. Mana kachilalarimizni turgan holatiga, mana shu turgan holatiga 2 million so'mga olinadigan bo'lsa, mana to'shakchalari, kema betda turgan stolchasini mana bonus qilib berar ekan mana. Bemalol kelishlaring mumkin. Aloqa nomerlarimizni ekran pastiga qoldirib ketamiz. Albatta Muzaffar Cho'g'on kanaliga obuna bo'linglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ko'rishguncha albatta Muzaffar Cho'g'on kanalini kuzatib borishda davom eting. Ozodbek, rahmat sizga ukam. Sog' bo'linglar. Rahmat, hurmatli obunachilar.